O'zbekiston Respublikasi Madaniyat vazirligida Sharq taronalari 12-chi xalqaro musiqa festivali hamda moddiy va nomoddiy madaniy merosni asrash, dolzarb muammolar va ularni hal qilish strategiyasi xalqaro anjumaniga tayyorgarliklar bo'yicha ommaviy axborot vositalari xodimlari uchun matbuot anjumani o'tkazildi. Har ikki yilda bir Samarqandning Registon maydonida shunday musiqiy guldasta tuziladiki, uning iforlari yetti iqlimni qamrab oladi. Sharq taronalari xalqaro musiqa festivali. Nufuzi va qamrovi yildan yilga kengayib borayotgan forumning muhim jihatlaridan biri shundaki, u orqali biz dunyo san'ati, jahon musiqa ixlosmandlari esa bizning musiqa merosimizdan bahramand bo'lishadi. Unda do'stlik, birdamlik, hamjihatlik tarannum etiladi. Bu yil 12-chi bor o'tkazilayotgan festivalda qanday yangiliklar bo'lishi kutilmoqda? Uning doirasidagi tadbirlarning rang-barangligichi, nufuzli mehmonlar, delegatsiyalar tarkibi qanday? Bu haqda O'zbekiston Respublikasi Madaniyat vazirligida bo'lib o'tgan matbuot anjumanida batafsil ma'lumot berildi. Hozirgi kunga qadar festivalda ishtirok etadigan davlatlar soni 78 taga, umumiy ishtirokchilar soni 293 nafarga yetdi. Xalqaro tanlov ishtirokchilari 33 davlatdan, 28 ta musiqiy jamoa, 140 nafar ishtirokchi. Xalqaro ilmiy amaliy konferensiyada ishtirok etish uchun 13 ta davlatdan 19 nafar olimlar, 36 ta davlatdan 60 nafar festival mehmonlari, ular menejerlar, festival direktorlari, sohaning yetuk mutaxassislari. Moddiy va nomoddiy madaniy merosni asrash, dolzarb muammolar va ularni hal qilish strategiyasi. Matbuot anjumani davomida 22-27 avgust kunlari Toshkent, Termiz va Samarqand shaharlarida bo'lib o'tadigan xalqaro forum haqida ham ma'lumot berildi. Ushbu nufuzli anjuman 3 yo'nalish bo'yicha, ya'ni madaniy meros va shahar rejalashtirish, madaniy merosni saqlashda huquqiy tizimlarni yaratish, sohada axborot kommunikatsiya texnologiyalaridan foydalanish kabi shubalarda yig'ilishlarni o'tkazish rejalashtirilgan. 12-chi Sharq taronalari xalqaro musiqa festivalini 20 ta davlatdan 41 nafar ommaviy axborot vositalari vakillari yoritishi ko'zda tutilgan. Ich finde, dass gerade die Musik eine universelle Sprache ist. Musiqa hech bir tarjimonsiz tushuniladigan ommabop san'at turi. Men Ko'hna Samarqand shahrida bo'lib o'tadigan Sharq taronalari 12-chi xalqaro musiqa festivali ishtirokchisiga aylanganimdan juda xursandman. Hozirdanoq mashhur Registon maydonida o'tkaziladigan musiqa bayrami shukuhini his qilyapman. U yerda jozibador musiqalar yangrashi, dunyoning ko'plab davlatlardan tashrif buyuradigan musiqiy guruhlarning rang-barang chiqishlari, tomoshabinlarni o'ziga rom etishi tasavvurimda jonlanyapti. Jurnalist sifatida O'zbekistonda bugungi kunda ro'y berayotgan o'zgarishlar, islohotlar, shuningdek, nemis ommasini o'zbek madaniyati va yurtingiz turizm salohiyati haqidagi maqolalarim bilan tanishtirishga harakat qilaman. Bugun O'zbekiston dunyoga yuz tutmoqda. Qator davlatlar fuqarolari uchun vizasiz rejimning joriy qilingani buning yaqqol misolidir. Bularning hammasi O'zbekistonning xalqaro imiji va turizm salohiyati oshishiga zamin hozirlaydi. Ushbu jarayonda men ham oz bo'lsa-da o'z hissamni qo'shayotganimdan xursandman. Ich erwarte von meiner Reise zum Musikfestival. Avvalambor UNESCO shafeligida Samarqand shahrida o'tkazilayotgan Sharq taronalari musiqa festivalida ishtirok etish imkoniyati berilganligi uchun o'z minnatdorchiligimni bildirmoqchiman. Alohida ta'kidlab o'tish kerakki, ajoyib shahar o'zining qadimiy tarixi, Sharq me'morchiligi asosida qurilgan yodgorliklari bilan hali hanuz dunyo sayyohlarini maftun qilmoqda. Musiqa esa insoniyat hayotida muhim o'rin tutadi. U xalqlar va madaniyatlarni birlashtirish xususiyatiga ega. Bunday nufuzli xalqaro musiqa forumining aynan Buyuk Ipak yo'li markazida Ko'hna shaharda o'tkazilishi barcha ishtirokchilar uchun katta ahamiyat kasb etadi. Shuni mamnuniyat bilan qayd etish joizki, bugun O'zbekistonning siyosiy va madaniy hayotida katta ijobiy o'zgarishlar ro'y bermoqda. Yurtingizda turizm sohasini rivojlantirishga qaratilgan chora-tadbirlar dunyoning ko'plab mamlakatlaridan, shu jumladan germaniyalik sayyohlar oqimining oshishiga ham sabab bo'lmoqda. Festivalda ishtirok etib, nemis xalqiga o'zbek madaniyati, betakror urf-odatlari va boy musiqiy an'analari haqida ma'lumot bermoqchiman. O'z navbatida O'zbekiston va Germaniya xalqlari o'rtasidagi do'stlik va birdamlikni yanada mustahkamlashga hissa qo'shmoqchiman.